Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 5-3 tur o'yinlari yakunlandi. Xabaringiz bor, bu yil yurtimiz sharafini 4 nafar jamoa xalqaro maydonda himoya qilmoqda. Mazkur turda Navbahor, OKMK, Nasaf jamoalari o'z maydonida, Paxtakor esa safarda harakat qildi. Nasaf qarshida kichik comeback amalga oshirib, Al-Faysalini mag'lub etdi va guruhda peshqadam bo'lib oldi. Keyingi bosqichdan allaqachon umidini uzib qo'ygan OKMK Benzema boshchiligidagi Al-Ittihodni qabul qildi va 1-2 hisobida mag'lub bo'ldi. Navbahor guruh g'olibligi uchun Namanganda Osiyoning eng gigant jamoasi Al-Hilol bilan bahs olib bordi. Yakunda 0-2 hisobida yutqazdi. Startni yaxshi ola olmagan Paxtakor bu safar da guruh peshqadami Al-Ayndan ustun keldi 3-1. Jamoalarimizning keyingi bosqichga chiqish imkoniyatlari qanday? Hozir shu haqida gaplashamiz. Paxtakor Al-Aynni mag'lub etgach, o'z ochkolarini 7 ga yetkazib, A guruhida yaqqol 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Sherlarda play-offga chiqish uchun imkoniyati bor, ammo bu imkoniyat 100% Paxtakorning qo'lida emas. Hozircha jamoa 2-chi o'rinni egallaganlar orasida eng oxirgi pog'onani egallab turibdi. 6-chi turdan keyin Paxtakor ularning kamida 2-tasidan yuqori ko'tarilib olishi kerak. Jamoa dastlab 5 dekabr kuni Saudiya Arabistonining Al-Fayha jamoasini mag'lub etib, qolgan guruhlardagi raqiblar ochko yo'qotishini kutishi lozim. C guruhida Sepahon 10 ochko va to'plar nisbati +9 farqiga ega. Paxtakor buning uchun OKMKga rahmat aytsa bo'laveradi. Forslar so'nggi turda Al-Ittihodga yutqazsa ham, Paxtakor bunday katta to'plar farqini yo'qqa chiqara olmasa kerak. D guruhida Navbahorning natijalari ham yaxshi. Namanganliklar so'nggi turda Mumbai Cityga yirik hisobda yutqazib qo'yishmasa, ko'p ehtimol bilan Paxtakordan ustun bo'ladi. Nasaf o'rin olgan B guruhida 2-chi o'rin egasi 10 ochko to'plamasligi lozim. Masalan, Sharja Iordaniyada Al-Faysalini mag'lub etmasligi va Nasaf Qatarda Al-Sadga yutqazmasligi shart. E guruhida esa Persepolis o'z uyida Qatarning Duhaylidan 3 ochko olmasligi kerak. Tan olish kerak, Paxtakorda vaziyat og'irroq, yuqoridagi barcha shartlar bajarilishi kerak. Navbahorning vaziyati soddaroq, jamoa safarda Mumbai Cityni mag'lub etsa, play-off bosqichiga yo'l oladi. Mabodo Lochinlar durang o'ynasa ham, Persepolis va Sharjada bir yirik hisobda 3 yoki 4 top farqi bilan g'alaba qozonsa, Babayan jamoasi keyingi bosqichga chiqadi. Navbahorning mag'lubiyati ham qanoatlantirishi mumkin, ammo yuqorida Paxtakor uchun keltirilgan shartlar Lochinlarga ham tegishli bo'lib qoladi. Nasaf ham hali play-off masalasini hal qilmadi. Ajdalar mazkur turdagi g'alabadan so'ng 10 ochko bilan B guruhida peshqadamga aylandi. Sharja hisobida 8, Assadda esa 7 ochko bor. Al-Faysali 3 ochkoga ega va jamoa play-offga chiqish imkoniyatini qo'ldan chiqardi. So'nggi turda Al-Sadd Nasafni qabul qiladi. Faysali esa Sharjani. Nasaf Qatarda g'alaba qozonsa, guruhda 1-chi o'rinni egallaydi. Nasaf Assad bilan o'yinda durang qayd etsa ham, ko'p ehtimol bilan play-offga chiqadi. Mabodo Nasaf va Sharjaning ochkolari teng bo'lsa, o'zaro o'yinga ko'ra ba'zi jamoa ustunlikka ega. Qarshiliklar 11 ochko bilan G'arb mintaqasida 2-chi o'rinlar orasida eng yaxshi 3 jamoa orasiga kirsa kerak. Nasaf 6-chi turda bitta to'p farqi bilan yutqazsa, o'zaro o'yinga Assaddan yuqorida bo'ladi. Bunday holatda Sharja oxirgi turda g'alaba qozona olmasa, Quliberdiyev jamoasi 1-chi o'rin bilan play-offga chiqadi. Sharja Iordaniya klubini mag'lub etsa, Nasaf 10 ochko bilan 2-chi o'rinni egallaydi. Bu holatda 2-chi o'rinni egallagan reytingiga qaraladi. Nasaf 6-chi turda 2 ta to'p farqi bilan yutqazsa, o'zaro o'yinga Assaddan pastda bo'ladi. Nasafning 2-chi o'rinni egallashi esa Sharjaning natijasiga bog'liq bo'lib qoladi. OKMK esa so'nggi turda Iroq jamoasini safarda mag'lub etsa, uyga yaxshi kayfiyatda qaytadi. Agar mag'lub bo'lsa, guruh bahslarini birorta ochko to'plamagan holda yakunlaydi.